Uyda qolingan, men ham uyimdagi bu odaman. Bir muxlisimiz so'radi, juda yaxshi ko'rgan latifasi ekan. Murodam yo'lda ketayotsam, undoq qarasa bir kichkinagina uyning ichidan ovoz chiqayotganmish. 49, 49, 49, 49. Hali odam qiziqibdi shuni uychani yoniga kelimda qarasa, haligi uychani kichkinagina tuynichasi bor ekan, teshikcha. Shu teshikchadan undoq mo'ralab, kim 49 deyapti deb. No, ko'zini yaqinroq var. Mo'ralab qarasa, ko'ziga kimdir shunday barmog'ini tiqib olibdi. Voy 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 desa ichkaridan 50, 50, 50, 50, 50 degan ovoz eshitilganmish. Birovni ko'zini o'ymang. Uyda qoling. Uyda yaxshi niyatlar qiling. Eslab mana shu karantin bizni tark etsin. Eslab ko'chalarga chiqib, o'ynab kulib hayotimiz yana oldinga. Güzel hayat halatı ki. Kaçsın.